issiqxonalarni Surxondaryoga ko'chirish kerak emas, ularga tabiiy gaz berish kerak. Kuni kecha Toshkent viloyati va Toshkent shahri atrofidagi issiqxonalarni Surxondaryoga ko'chirish haqida xabarlar tarqaldi. Lekin mening nazarimda bu issiqxonalarni Toshkent viloyatidan ko'chirish kerak emas, chunki Toshkent shahrining o'zida, hali viloyatni qo'yaylik, Toshkent shahrining o'zida 5 milliondan ortiq aholi, fuqaro istiqomat qilishini, vatandoshimiz istiqomat qilishini inobatga oladigan bo'lsak, ularni hammasi o'sha qimmat mahsulotni, o'sha qimmat qishloq xo'jaligi mahsulotini xarid qilishga mahkummi? Ayniqsa bu kuz, qish va erta bahor mavsumi inobatga olinadigan bo'lsa, undan ko'ra ularga tabiiy gaz berilsa, ish o'rni saqlab qolinadi. Qolaversa, eksport tannarxi oshmaydi, chunki bilamizki, Toshkent shahri atrofidagi issiqxonalar aksariyati Rossiyaga, Qozog'istonga tayyor mahsulotlarni, o'sha qishloq xo'jaligi issiqxona mahsulotlarini eksport bilan shug'ullanadi. Bir necha 10 yillar davomida bu o'sha sobiq ittifoq davridan beri kelgan amaliyot. Qolaversa, Surxondaryoda yetishtirilgan mahsulot Toshkent shahriga kirib kelish tannarxi qanchalik o'zini oqlaydi. Transportrovkasi bor, yo'lda davom etib o'sha 750 kilometr kamida yo'llarning ahvoli o'zi bir ahvol, uni hamma biladi, kelguncha u sifatini yo'qotmaydimi o'sha kelayotgan mahsulotlar hammasi. Yana bitta bir jihati bor, nima uchun aynan Surxondaryo? Nimaga o'sha Toshkent viloyatidan yaqinroq bo'lgan o'sha Sirdaryo viloyatining ma'lum bir tumaniga emas, nima uchun Jizzax viloyatiga emas, o'sha ham logistika jihatidan qulay bo'lardi. Nazarimda eng maqbul narsa, o'sha eng maqbul ish bu issiqxonalar infrastrukturasini butunlay yo'q qilib, bu Surxondaryoga ko'chirish emas. Bu ko'chirish xarajati bor, buni ichida ertaga o'sha tannarxga ta'sir qiladi, pomidor yoki bodringlar, boshqa mahsulotlarga, mahsulotning tannarxiga ta'sir qiladi, logistika qiymati, ishchilar ish o'rnini yo'qotadi. Bu yerdagilar o'sha qancha odam o'sha shu paytgacha issiqxonalar xo'jaligida ishlab oilasini boqayotgan edi. Buni iqtisodiy asoslari yana qaytadan bir o'rganib chiqilishi kerak va o'sha hozirgi mavjud issiqxonalarga tabiiy gaz berishni qayta yo'lga qo'yish kerak. Tabiiy gazni yetkazib berish qayta yo'lga qo'yilsa, nur ustiga alo nur bo'lgan bo'lar edi va juda ko'p xo'jaliklar o'z o'rnini, ishini saqlab qolgan bo'lar edi, ishchi o'rinlarini saqlab qolgan bo'lar edi. Shu bilan birga o'sha ekologiyaga ham salbiy ta'siri keskin pastga tushgan bo'lar edi.